Sizningcha men tayyormanmi? Albatta. Po. Endi monopoliyaga qarshi jangchisan. Ochib o'qishing mumkin. To'xtang, buni ochib o'qsam nima bo'ladi o'zi? Manaman degan monopol tashkilotlarga qarshi jang qila olasan. Voy dali! Shuni o'qisam, a? Ha. Bunday kuchni hech qaysi bloger, hech qaysi vayner tushida ham ko'rmagan. Wow! Buni o'qisam, любой eshik menga ochiq bo'ladimi? Masalan, tungi klublar, sauna deganlari. Erkalanma. Xo'p. Buni o'qsang, любой joyda gaping o'tadi. Hattoki o'zingni uyingdagi xotiningga ham. Riz basket kashikli. Ochla. Rahmat. Vatak, o'zim ham ochalardim. Hammayla boshladik. Yalang'och xotin-ku. Nima? Mana-mana xili. Yo'q, men yalang'och xotinlardan qo'rqaman. Voy dali, yomoni-yu. Kimdir almashtirib ketibdi. Hammayla. O'zi, o'sha monopoliya bilan kurashish zarurmi? Ha, kurashmasak xalq norozi bo'ladi. Qo'ysiz-chi. Biz kurashdik desak bo'ldi-da. Как будто ростером крошит генди. Тоже мне.